Assalomu alaykum barcha tomoshabinlarga. Sizlarni har doim video mansubiy va siyosiy boshlig kanalini tomosha qilyapsiz. Aziz obunachilar, sizlardan shu narsani iltimos qilaman. Ushbu videorolikimizni juda ham keng tarzda tarqatishingizni iltimos qilaman. Ya'ni like bosib, Instagramdan, Telegramdan xullas ushbu videorolikimizni butun shu o'zbeklar, butun musulmonlar ko'rishini xohlayman. Chunki hozirda bizning musulmon opa-singillarimiz shu chet davlatda, ya'ni musofirda erkeklerden göre ayollar qay darajada qiynalayotganini bugungi videorolikimizda bilib olasiz. İltimos qilaman, ushbu videoni kengroq tarqatish uchun like tugmachasini bosib qo'ying hamda har doim video maslahatlar kommentariyada bo'ladi, o'tib olma deyasizdan ko'ringlar. Birinchi registratsiya qilgan insonga 7000 rubl bonus. Я не могу.
Mana aziz obunachilar ko'rib turganlarda hozirda bu musofirda yurgan opamiz qay darajada qiynalayotganini o'zingizlar ko'rdinglar. Dani boshqa joyda ham lekin hozirda Rossiyada ham ozgina ruslarda natsizm bor. Ya'ni biznikilarni yomon ko'radi. Chorni deydi ochiqchasini aytganda. Shunaqa gaplar bilan haqoratlab yopmaganimiz uchun so'kishadi. Lekin bir narsani aytib o'tmoqchiman. Biz erkaklar salgina qattiq bo'ladigan bo'lsak, shu ayol kishilarga bular Rossiyaga ketmaydi, ishlamaydi. Shu narsani orqasidan shunaqa har xil g'alati gaplar eshitib, xullas ruslardan so'kish eshitmaydi. Bunga faqat biz sababchimiz erkaklar. Endi boshqa opalarimiz, ya'ni beva yoki boshida turmush o'rtog'i yo'q yoki qiynalgan opalarimiz bo'ladigan bo'lsa, bularga endi sabr tilaymiz. Chunki bunaqa natsizm hamma joyda bor, faqatgina bunga ko'nikish kerak. Hurmatli o'rtoqlar, bugungi videomizdan qanaqa tushuncha oldinglar bilmadim. Albatta hammasini kommentariyaga yozib qoldirishingizni iltimos qilaman, chunki buni o'qib chiqish juda ham qiziq bo'ladi. Har doimgidek kanalga podpisatsiya qilib, qo'ng'iroq tugmasini bosib va kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan biz keyingi videomizda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.